sakinlik istagan ko'ngillar uchun sakina. La ilaha illalloh, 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 la Ruhingiz ma'siyatning ta'ziqi ostida zaiflashadi. Ha, ba'zida jasadingiz ma'siyat vaqtida lazzatlanar. Lekin ruhingiz Allohga talpinadi. Tasavvur qiling, siz devorlarning o'lchami faqat 1 metr bo'lgan juda tor qamoqxonadasiz. Qanchalik siqilasiz? Gunohlar sizning ruhingizni mana shunga o'xshash qamoqqa qamaydi. Gunoh sizni o'rab oladi va ruhingiz siqila boshlaydi. Agar biz Alloh taoloning G'afur, G'affor va afu ismlari borligini va gunohlarni kechirish Alloh taoloning sifatlaridan ekanini bilsak, u tor qamoqning devorlari kengaya boshlaydi. Bilasizmi? Astag'firulloh, Allohdan mag'firat so'rayman, deb ayting. Uni faqatgina aytibgina qolmang. Tafakkur qiling. Siz chin qalbdan aytar ekansiz, barcha vasvasalarni, yomon xayollarni va qo'rquvlarni ketkazadigan bu kalimadan chiroyliroq biror narsani topa olmaysiz. Siz kasallik, g'am tashvish, mahzunlik yoki og'riq kabi musibatlar hammasi o'zingiz qilgan ma'siyat sababli ekanini bilasizmi? Quyidagi oyatni o'qing. Ey insonlar, sizlarga ne musibat yetsa, bas, o'z qo'llaringiz qilgan narsa gunoh sabablidir. Yana u ko'p gunohlarni afu etib turur. Aks holda musibat bundan ham ko'p bo'lar edi. Shura surasi 30-oyat. Dar haqiqat, bizga g'iybat, yolg'on, g'irromlik, hasad, nafrat, oq bo'lish, haromga qarash, vojibotlarni kechiktirish kabi ma'siyatlar katta miqdorda alam, g'am tashvish va og'riq keltiradi. Biz mol dunyodan kimdir qarz berarmikin deya yuzimizni shuvut qilib so'rab yuramiz. Vaholanki mol dunyoga bo'lgan ehtiyojimizning sababi qilgan gunohlarimizdir. Agar biz siniqlik bilan astag'firulloh deganimizda Allohning maxluqi oldida sinishga muhtoj bo'lmagan bo'lardik. Biz o'zimizda sezayotgan zaifligimiz, hayotimizni ag'dar to'ntar qilib tashlagan qo'rqinch va his etayotgan hissiyotlarimizni eshitadigan tinglovchi qidiramiz. Shoyat kelgan har bir musibatning yagona sababi o'zimiz qilgan gunohlar bo'lsa. Zero agar biz tavba qiluvchi, xatolardan nadomat qilgan qalb ila astag'firulloh deganimizda bironta tinglovchiga ehtiyojimiz bo'lmagan bo'lardi. Va makrlarimni hamma. Menga Alloh taoloning mag'firat sifati Nabaviy siyratni varaqlagan paytimda yaqqol namoyon bo'lgan. Umar ibn Xattob johiliyat paytida musulmonlarni dindan qaytarar, qo'llariga xipchini olib
jariyalarni beayov urar. Charchagan vaqtlarda qamchini tashlab, "Seni faqatgina charchaganim uchun urushdan to'xtadim" der edi. Insonlar Umar ibn Xattobning islom diniga bo'lgan adovati va bu dinni yomon ko'rishi sababli Xattobning eshagini islomga kelishi Umarning islomga kelishidan ko'ra mantiqqa yaqinroq deya o'ylashar edi. So'ngra Alloh taolo u kishiga mag'firat eshiklarini Umarul Faruq roziyallohu anhu bo'lishlari uchun ochdi. Hazrat Umar roziyallohu anhuning qullar va cho'rilarni orqasini momataloq qilib tashlagan xipchani qayerga ketdi? Uni Alloh taolo kechirib yubordi. Xolid ibn Valid Uhud g'azotida o'qchilar turgan toqqa ko'tarildi. Shu sabab Abdulloh ibn Jubayr roziyallohu anhu va u kishi bilan bo'lgan sahobalar o'ldirildilar. Alloh ularning hammasidan o'zi rozi bo'lsin. Undan da battarrog'i, Nabiy sallallohu alayhi va sallam boshchiliklarida bo'lgan islomiy qo'shin juda katta mag'lubiyatga uchraydi. Ustiga ustak bu Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam jarohatlanishlariga, boshlari yorilib, tishlari sinishiga va Sovutning xalqalari u zotning muborak yuzlariga kirib ketishiga, tabarruk qonlari oqishiga sabab bo'ldi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu tavbalari qabul qilingan va gunohlari kechirilgan kishilardan bo'ldi. U islomni qabul qildi va g'ofur bo'lgan zot uning gunohlarini mag'firat qilib, bu qabohatlaridan kechib yubordi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga qilgan yomonliklardan ko'ngli bezovtalanib keldi. Agar bir kishi gunohlarning hammasini, birontasini qoldirmasdan qilsa, uning tavbasi qabul qilinishiga umid bormi deb so'radi. Olamlarga rahmat bo'lgan zot, musulmon bo'ldingmi deya so'radilar. Haligi kishi, men Allohdan boshqa iloh yo'qligiga va u yakkayu yagona bo'lgan zot ekanligiga va uning sherigi yo'q ekanligiga va siz Allohning rasuli ekanligingizga guvohlik beraman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Ha, sen yaxshiliklar qil, yomonliklarni tark qil. Alloh senga hammasini yaxshilik qilib qo'yadi" dedilar. Boyagi kishi, "Makr xilalarim u, buzuqliklarimni hamma" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Makr xilalaring u, buzuqliklaringni ham" dedilar. "Unutdingmi? Nimaga sen qilgan gunohingni katta deb o'ylaysan? Alloh taolo G'afur, Vadud ekanligini unutdingmi? Sen tavba qilsang, u zot xursand bo'lishini unutdingmi?" Sahobalar roziyallohu anhum farzandini yo'qotib qo'yib, qo'rquvdan dag'dag' titrayotgan bir ayolni ko'rishdi. Ayol farzandini topgan vaqtida uni qattiq quchoqlab o'pdi. Sahobalar roziyallohu anhum onaning farzandiga bo'lgan bu muhabbatidan va bu xursandchiligidan ajablanishdi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Alloh taolo bandasining tavbasidan, bu ona farzandidan topganligi sababli xursand bo'lganidan ko'ra ko'proq xursand bo'ladi" dedilar. Imom Muslim rivoyati.